К сожалению, нынешний процесс над моим отцом. Afsuski, mening otam ustidan o'tayotgan sud Stalin davridagi sudlarni eslatadi. Bu bor gap. Sud yopiq o'tayapti. Sudya himoya tomonining guvohlarini kiritmayapti. Hech qanday dalil isbot keltirmayapti. Lekin hamma yerda qandaydir to'qib chiqarilgan josuslarni ko'rishmoqda. Mnimykh shpionov. I etot mnimykh shpion eto otets moy. Vse delo Bu josus mening otam emish. Butun boshli ish ruhiy kasal bo'lgan odamning bittagina ko'rsatmasiga asoslangan. Axir bu kasal odam o'zini o'ldirishga uringan edi. Shu ahvolda otamni 5 oy davomida izolyatorda saqlashdi va muntazam qiynoqlar, bosim, advokat yoki oilasi bilan uchrashtirmasdan ushlab turishdi. Завтра в пятницу, 4 октября, будет 300-й день с тех пор, как мы видели нашего отца. Нам не позволяют с ним встретиться. Ertaga 4 oktyabrda otamni ko'rmaganimizga 300 kun to'ladi. Uni ko'rishimizga ruxsat berishmayapti. Otamdan musodara qilingan kompyuter va telefonni mustaqil texnik ekspertlar tekshirsin degan talablarimiz qondirilmadi. Otamning ruhiy kasalligi bo'yicha mustaqil tibbiy ekspertiza o'tkazish talablarimiz ham рад қаланды. Медицинской комплексной экспертизе. Отец очень себя плохо чувствовал. Otam o'zini juda yomon his qilayotgandilar. Biz aloqada edik. Ukalarim bilan ham u aloqada edi. Ko'rishib turardik. U o'zini yo'qotib qo'ygandi. Depressiyaga tushgan, uxlay olmasdi. 3 dekabrda to'satdan kim qo'ng'iroq qilib, dadamni topolmayapman dedi. Keyinroq Toshkent transport militsiyasidan menga qo'ng'iroq bo'ldi. Siz Nozima Usmonovamisiz? Otangiz metro poyezd ostiga o'zini tashladi deb aytishdi. Просто попал, а прыгнул под поезд. Папа сделал признание, что якобы он был завербован на Otam g'arb maxsus xizmatlariga ishlaganini aytibdi. Men va ukalarim bunga uncha e'tibor bermadik. Chunki o'sha tongda o'zini poyezdning ostiga tashlagan odamdan yana nima kutish mumkin? Человека, который только утром попал под вагон поезда. Признает, что в силу своего Otam ruhiy holat yaxshi bo'lmagani uchun boshida yanglish ko'rsatma berganini tan olayapti. В связи с тем, что я потеряла недавно своего мужа, а мои дети, конечно, остались без отца. Yaqinda turmush o'rtog'im olamdan o'tdi va bolalarim otasiz qoldi. Bolalarim bobolarini juda yaxshi ko'rishadi.
judayam umid qilamanki, otam qaytib kelganlarida mening farzandlarimga o'z dadalari berishga ulgurmay qolgan hayot saboqlarini beradilar. Qaniydi kenjamni velosipedda uchishga o'rgatsalar, kattamni o'quv mashg'ulotlariga olib borsalar, so'ng o'qishga, hayotda o'z yo'lini topishga yordam bersalar. Потом поможет с учёбой, поможет определиться с планами на жизнь. Otamni yo'qotib, men bir qanotimni yo'qotgandim. Erim o'lgach, ikkinchi qanotim ham sindi. Faqat otamning qaytishiga bo'lgan umidim va farzandlarim meni ushlab turibdi.